Salom dostlar, Mega Shox kanalıga hoş gelibsiz. Dostlar, bugünkü video roligimizde sizler bilen kızıkarlı bo'lgan Counter Strike Brawl oyununu sizlerge ozu video rolikte kodlar hakkında video abzor kabirem akele. Agar de isleseyle, ben sizlerge utken gelgi videoyumda yani streamde, jonli streamde akele aytgandim. Mana shu kompyuterimizga, kompyuterimiz orqali shu Counter Strike'ga cheat kodlarni o'rnatishda sizlarga video rolik qilib beraman deganim akalar. Shu haqida albatta video chiqadi. Albatta video chiqdi mana o'sha kun ham yetib keldi akalar. Nasib shu haqida video chiqarishga qaror qildim. Qonunda video roligimiz boshlashdan oldin akalar video ustiga tushib bir dona like tugmasi hamda kanalga obuna bo'lib uni yonidagi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Chunki biz chiqarib borayotgan barcha Yangi video roliklardan bohabar bo'lib turasiz. Qanunda azizlar, video roligimizni boshladik. Xo'sh azizlar, mana video roligimizni boshladik. Video roligimizni boshlashdan oldin sizlarga yana bir narsani aytaman. Video ostiga tushib bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Qanunda video roligimizni davom etamiz azizlar. Birinchi o'rinda kod o'rnatish deganda qanaqangi kod degan fikr kelishi mumkin. Ya'ni o'sha o'yin davomida har xil ko'rinishlarga ega bo'lishi mumkin yokidir qanaqandir sozlamalarni ushbu kodlar orqali bemalol o'zgartirishlar kiritsak bo'ladi akalar. Xo'sh, buning uchun biz birinchi konsol degan bo'limimizda bor, ya'ni klaviaturamizdan tab degan caps lock tab degan tugmamizni tepasidagi, ya'ni eskani pastidagi tugma bor. Ana shu tugmani ustiga bosamiz, mana bu yerda konsol degan oyna ochiladi akalar. Biz bunu klaviaturamızdan lotinchaga o'tkazamiz. Alt shift qilgan holda. Alt plus shift holatda kela angliskiga o'tkazamiz. Ya'ni lotinch alfabetda. Va birinchi o'rinda biz sizlarga akalar kerakli bo'lgan. Ha, akalar bir narsani aytib o'tay. Men o'zi professional emasman yoki bo'lmasam to'liq kodlarni bilmayman buni men. Prosta men kerakli parollarni aytib o'taman, ya'ni kerakli cheat kodlarni aytaman aka sizlarga. Çünkü o'sha men o'zi o'yin davomida o'ynayman, shularni terib eng kerakli parola shular asosiy sami glavniy parollarni aytib o'taman akalar. Gapni qisqasi, gapni cho'zib o'tirmay, to'g'risini aytsam. Xo'sh, birinchi kerak bo'ladigan parolimizni hamma uchun qiziqarli bo'lgan nom, ya'ni nickname. Barcha o'yinchilar o'yin kirganida o'zini nickname'ini o'zgartirmoqchi bo'ladi, ya'ni misol uchun hamma xohlagan ismini qo'yishi mumkin. Biroq Javlonbek yoki bilsa, biroq kimdir Blade Shot yoki kimdir Vegeta qo'ymoqchi bo'ladi yoki kimdir Jasurbek yoki kimdir yana bir boshqacha har xil nomlar bilan o'zini nickname'ini qo'yib oladi akalar. Sizlarga mana shu o'zi nickname'ni parolni ko'rsatib o'taman. Diqqat va e'tibor bilan tinglang akalar. Xo'sh, bu yerga yozamiz akalar, mana name deb yozamiz, o'zi chiqadi akalar. Pas tugmani bosamizda, misol uchun men Mega Shox deb sahnani qilganman o'zim. Yana qaytadan sizlarga obzor bo'lish uchun, tushunarli bo'lish uchun yozib o'rgataman akalar. Keyin enter tugmasini bosamiz. Bo'ldi, всё. Ismimiz saqlandi. Endi keyingi parolimizga o'tsak, ya'ni cheat kodimizga KLA qilamiz akalar, uzr. Men bu caps lock do'chirib qo'yamizda KLA tag chizig qilamiz akalar. Shift bosib turgan holda shift ili Shift plus minus bosamiz akalar. Tag chizig chiqadi. Keyin yozamiz bu yerga crosshair yozamiz akalar. Mana o'zi crosshair yozdi akalar, ikkita chiqadi. Crosshair size ili color. Bu nima degani? Birinchisi color'ı bu rangi, ya'ni mana bu pistolet yoki avtomatni o'qni otadigan strelka boru. Presel deydi mana shu narsani. Ash preselni rangini tushunarli bo'lishi aytayapman akalar sizlarga. Color degani o'sha rangi, ya'ni birinchi o'sha o'rtadagi preselni qop qora rangga belgilaydi bir raqam akalar. Biz mana shu bir raqamni qo'yib olamiz va yana crosshair teramizda keyin size yozamiz akalar. Size endi o'zlaringiz tushunib olgan bo'lsangiz kerak, razmer, ya'ni o'lchami. Buni ham bir qilamiz. Sizlarga sababini aytib o'taman aka, nima uchun color size color bilan size 1 bo'ldi desanglar, birinchi raqamdagi ko'plar endi yashilda yoki bo'lmasam qizilda o'ynaydi. Endi men o'zimga shunda o'ynayman, qora, ya'ni qop qora bo'lib turadi, zonada ajralib turadi. Ko'zga tezroq tashlanishi uchun
Mana shu qora rangni tanlab, qorani qo'yganman. Kela sizlarga ham tavsiya beraman. Mana shu tartibda terseklar rangini ham yoki bo'lmasam kod o'lchamini ham juda ham yaxshi bo'ladi. Keyin dalsi kodiga o'tsak kela bu grafitski parol hisoblanadi. GL Monolight degan parolimiz bor kela. Buni biz 20 qilamiz, maksimalni 50, minimalni. Bu grafikchisiga osilib ko'rsataman nima bo'lganini. Monolight bor, keyin max size degan parolimiz bor kela. Buni 25 qilamiz. Primerni. Men o'zim shunaqangi terib o'ynayman. Keyin GL Picmic degan parolimiz bor. Bu ham grafikchisiga o'yindagi grafikada o'zgaradi kela bu ham. Buni vazifasi hozirgi o'yin davomida tushuntiraman. Picmic vazifasi kela mana bu dushman o'tgan vaqtingizda ekranda ya'ni o'sha qon chiqqan vaqtda o'sha qonli tasvirlar turburchak ko'rinishiga keladi. Ya'ni o'tgan vaqtda qon sachrab ketmaydi, o'sha turburchak bo'lib ketadi kela, yoyilib. Picmic'ning vazifasi shu, max size bu grafikasi ya'ni o'sha rangi. Keyin monolight bu o'yin davomida o'ynaguncha zonani yorug'roq qiladi, ya'ni o'sha rangi ochiqroq bo'ladi. Hozir o'yin davomida ko'rasizlar. Keyin akalar, men yana shu biladigan parollarimni aytib o'tyapman sizlarga. Hammaga qiziqarli bo'lgan parol, biz yoshligimizda ko'p o'ynardik bu parol bilan. Hozir mana bu parol bakalar, Gravity, CV Gravity degan parolimiz bor. Buni 800 qilib qo'ysa, endi maksimalni bu 800 ko'rsatadi akalar. Buni vazifasi sakrab turish, ya'ni mana bu probelni bosgan davomida, o'yin davomida probel bossanglar, bilsanglar sakraydi tepaga, pastga. Buni vazifasi akalar balandroqqa sakraydi, ya'ni bosgan vaqtingizda o'yin davomida shunaqangi balandlikka sakrab, ili yerga tushadi. Bu sifralarimizni bizga 888 yoki 1000 qo'ysa, tezroq ko'tarilib, tezroq tushadi. Agarda biz 1 qilib qo'ysak akalar, buni osmondan yerga, umuman yerdan oyoq uzilmaydi. Tepada turaveradi, vashi qimirlamaydi. Bir qilib qo'ysak-da buni. Bu hozircha bizga kerak yo'q. Endi xohlovchilar bo'lsa terib oladi akalar. Keyin etak dalcha davom etamiz. Keyingi parolimiz akalar hamma uchun kerakli bo'lgan restart. Ya'ni o'sha o'yinimiz davomida, bu o'yin davomida teriladi, hozir chiqmaydi bu narsa. Ya'ni o'sha o'yinga kirgan vaqtlarida chiqadi o'sha CV tag chiziq restart chiqadi, ili restart round bor kela. Hozir o'yin davomida ko'rsataman uni ham. Hozircha kela mana shu parollarni bilaman, ili eng kerakli asnovnoy mana shularni sizlarga aytib o'tdim. Endi xo'sh akalar, endi video roligimizni davom etsak, sizlarga hozir qolgan parollarni o'yin davomida tushuntiraman. Buning uchun biz kiramiz hozir. Любой bir bitta serverda kiramiz akalar. Xo'sh akalar, mana ko'rib turganlaringdek kodlarimiz ishlay boshladi, ya'ni grafikani ko'ryapsizlar akalar. Bu qop qorong'ida zona yorug' akalar. Preselda ham ko'ryapsizlar, mana bu sensitivity deymiz, presel ham bir joyda. Ya'ni o'rtada turibdi, mana qaranglar, kichkinagina. Ko'zga yaxshi tashlanadi. Zonani ko'ryapsizlar akalar. Вот mana. Hozir man sizlarga o'yin davomiga kirishib ketib qoldim akalar, uzr. Вот qani endi bittami qoldi, bittami ikkita o'yinchi bor akalar. Mana ko'ryapsizlar grafikani akalar, zonani chiqanaqangi yorug'. Mana shu vazifasi shu akalar buni. Asnobni. Jiyan chiq bu yoqqa. Sniper degan kela, ehtiyot bo'lamiz. Uh diye kela, yomon yedirdi lekin. Xo'sh akalar, vazifasi shu edi, mana zonani ko'ryapsizlar akalar. Endi sensavitini tushuntirsam akalar sizlarga, mana bu yerga yozamiz-ku sensaviti deb. Mana bu sensaviti degan parol vazifasi akalar, mana bu yerga qarayapsizlar mana. Tez bu hozir juda ham. Men o'zimga qulay qo'yib olganman akalar. Keyin etak dalchi davom etamiz. Hozir
yo'q, o'tiraylik-da, hozir kelib qolish mumkin ular. Sen savitsiz. Qaroch akalar qaranglar, hozir men bu yerda ko'ryapsizlar, xullas akalar, men sizlarga gap chaynalib o'tirmay. Xullas mana chapga o'nga qaralgan vaqtda o'ynab turadi bu, ya'ni o'sha tezligi mana aqlga qarayapsizlar-ku. Hozir men sen savitsizni pasaytiraman, ko'rasizlar. Sen sabitini akela bana gidete bir kıp koyamız. Bana gariyle. Kurepsiyle cüda pas. Sonuçtan aran yıkımı getirdim. Ama bunu sen sabitini akela gidete 19 ge koyu oynayayım ben. Cüda tez bana. Sırazı gariyle. Sen sabitini vazifası şu akela. Bu oldu. Sio. Boşkan arsamaz akela. C tez. Tezlikte yaş kuru uçu. Kuş kuru uçuyla uçun bu akela. Sen sabitini vazifası şu akela. Ana akele kereb sizlarga. Xullas shu akele bugungi parollar yana qaysi parol qoldi sizlarga aytmagan. Boshqa parollarni aytdim adashmasam. 2 gina akele yana bitta parol bor. Bu cheat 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 deydi-yu akele cheat bor bizda. Ozmanda o'rnatilgan cheater counter strike, ya'ni cheatli counter strike bu prosta tak kodlar edi akele. Buni tayyor varianti bu. Hozir kunda juda ham kuchaytirilgan, mukammallashtirilgan versiyasi bu. Buni vazifasi akela men sizlarga ko'rsataman hozir. Xo'sh, mana. Mana akela ko'rib turibsizlar, tipida Velmion hack degan, ya'ni buzish. Buzish nimasi akela bu? Hack qilingan variant, ya'ni xohlagan narsalarni qo'shib olsanglar bo'ladi bu yerda. Nima parollar bor, cheatlar haqida. Agarda akela mana shu video roligimiz ko'p emas, mayli 50 ta like yig'sa, men sizlarga mana shu cheat haqida video rolik chiqaraman, ya'ni mana shu cheat versiyani o'rnatishdi, endi sizlarga bezplatni ushbu cheat versiyasini sovg'a qilaman akalar. Kimga kerak bo'lsa, albatta manzillarimiz bor, o'sha manzillarga o'tib bemalol yozishingiz mumkin. Shuning bilan akalar, bugungi video roligimizni shu yerda o'z nihoyasiga yetkazamiz. Xafa bo'lmaysizlar, endi nasib o'yinimiz shu yerda yakunlashimiz kerak. O'xta yo'qmasini o'ldira olaman. O'xta akalar, bittasini olgandim, o'zi ikkinchisi kelib qoldi. Shuning bilan bugungi video roligimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi akalar. Agarda video roligim sizlarga foydali va kerakli bo'lgan bo'lsa, yoqqan bo'lsa, video ostiga tushib bir dona like bosmasi hamda kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Sizlar bana har doimgidek Mega Shox kanali buradayizlar. Kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling do'stlar.